Assalomu alaykum, ahli Telegram va ahli YouTube. Sizlar bilan men Oybek Qosimov, ovozli foydali YouTube va Telegram blogimdan. Qaranglar, bugun sizlarga lead magnit degan narsani ham tushuntirib bermoqchiman. Nima u lead magnit? Va o'zi nima vashi ishlaydi bu? Lead magnit bu biznesda ishlaydi. Har bir biznesda iloji boricha lead magnit bo'lishi shart. Yani, maksimal. Endi hammasida imkon yo'q, lekin bo'lsa zo'r bo'ladi. Nima bu lead magnit? Lead magnit degani bu qiymati judayam arzon bo'lgan narsani bepulga berish. Bepulga berish. Siz doimo nimanidir bepulga bersangiz. E'tibor qilganmisizlar bironta joyga ko'chalarda bir e'tibor qilinglarda biznes nimalarda kelsalaring, mana bu narsa bepul. Mana bu narsa bepul. Odamning ongi shunaqaki, bepul narsani ko'proq ko'radi, yaxshiroq ko'radi pulli narsadan ko'ra. Pulli narsadan ko'ra bepul narsani yaxshiroq ko'radi. Shuning evaziga bepul so'zi odamlarga chorlaydi. Voy, bepul, bepul lekin ketdi, ketdi, ketdi. Xuddi shunday. Bepul narsani berib turib, siz keyin o'zingizning asosiy mahsulotingizni sotsangiz bo'laveradi. Ya'ni, misol tariqasida masalan, kecha men nima jiyan o'zim shogirdlarim bilan qaytayotganda, Perevalni ko'pchilik biladi. Qo'qonga yetganda o'sha yerda patirlar sotishadi. Patirlar qatori bor. Ana shu patirlar qatorida bitta joyda katta qilib yozib berishgan kofe bepul hamma uchun deb. Borsangiz o'sha savdo qilinayotgan joyda o'rtasiga stol, stullar qo'yib berishgan, 4 dan 5 ta termizlar qo'yib berishgan, qaynoq suv bor, McCafe qorasidan va olimasidan hali kofe nimaligidan bepul turibdi. Kelasiz, nechta xolasiz 3 ta ichin, xolasiz 5 ta ichin kelasiz, kofe damlaysiz, bemalol ichib ketaverasiz. Shakarlar ham qo'yib berishgan oq qandlar. Ya'ni bepul. Nimaga bular? Bu boshqa joylarga borsangiz bilasiz, oddiy kofe, McCafe da shunday damlab bersa, minisim sotishadi. Ular bepulga berish, tarqatishyapti, ular bepulga. Ya'ni hayotda ham qonunni bilasizlar. Biror narsa kerak bo'lsa, bepul bersang, Xudo ham senga 10 barobar qilib beradi. Ya'ni birda ber, senga ular nima? U bu lead magnet deyiladi. Bu u diniy tomondan, men diniy tomonga zo'r bilmayman u. Tushuntirib beryapman, prosta bilganimcha. Birni bersang, 10 ni beradi. Bu biznes tomonidan gapirilganda buni lead magnet deyishadi. O'zini arzonroq biror narsani bersang, senga klient keladi. Ular nima qilishgan? Ular kofeni bepulga berishadi. Bitta shopir to'xtaganda kamida 2 ta bo'lmasam, pachti 90 95% 90% shopirlar hammasi yo'lda 4 ta 5 ta odam bilan yurishadi mashinada, to'g'rimi? Ya'ni shopirlar ko'proq yo'lni ketayotganda charchaydi, ularga energiya kerak, ya'ni kofe kerak, uyqusi kelib ketadi, kechqurun kelayotganda uyqusi keladi. Imminda ashib bepul kofe joyiga borib to'xtaydi. Shopir borib bitta qaynoqqina kofeni ichib oladi, o'zini sal yaxshiroq his qilishni boshlaydi. U paytda klientlar nima qiladi? Mashinada o'tirmaydi, ular tushib turib, haligi 5 ta 6 ta magazin bor. Haligilardan savdo qiladi. Non oladi, uyiga patir oladi. Shirinliklar oladi, o'yinchoqlar oladi. Nimadirlarni sotib oladi-da, ya'ni. Ya'ni bepul ular shuna qilishyaptiki, ular o'rtaga bepul kofe tarqatishyapti. Buni evaziga mashinalar kelib, to'xtab, haligi joydan savdo yuryapti. Buni lead magnet deydi. Buni misollari ko'p. Misol uchun, hattoki men sizlarga mana shu vlogimdan juda ko'p shogirdlarim menga o'qish kelma, kursimga kirdi. Gohlari mana kursda YouTube blogerlik qilmayotgan bo'lsam, men bilan birga muloqot qilib turib ham biznesni hayotini oshirdi, to'g'risi. Kecha endi Zoirni kanalga qo'ydim, ko'rgan bo'lsalaring. Ya'ni nima? Mana shu kanalim qaysidir ma'noda lead magnet. To'g'risi, mana shu kanalim qaysidir. Men o'zimni bilimlarimni, olayotgan bilimlarimni sizlarga bepulga tarqatyapman. O'zim pul ko'rganyapman bu narsani, lekin sizlarga bepulga tarqatyapman. Sizlarga bepulga tarqatyapman shu lead magnet orqali. Kimdir mana shu ovozli xabarlarimni eshitib, YouTube'dagi videolarni ko'rib, rost bilan shu Oybekka kursiga o'qishga qatnashsam bo'lar ekan, foyda bo'lar ekan, foyda olar ekanman deb, ya'ni to'lov qilgan, to'lov qilishgandek men asosiy mahsulotimni sotyapman. To'lov kursimni sotgandan keyin menga to'lov qilib o'qishga kirishgandan keyin natijaga erishyapti, ya'ni plus tomon yurishyapti. Xuddi shunda lead magnet. Doimo bironta biznesingizni savdo qilayotgan narsangizni lead magnetni iloji boricha o'ylab toping. Lead magnet bu zo'r narsa. Bu вообще shokolad narsa, aytyapman bu. Hamma tomonlama. Biror narsani bepulga berishni boshlasangiz, sizga pul berishni boshlashadi odamlar. Bu supermarketlarda ham bo'ladi lead magnetlar. 5 ta kolani sotib olsang, bitta qaysidir kolani suv bepul. Moncha so'mli savdo qilsang, mana bu narsa senga bepul. Xuddi shu narsalar. Ko'ringlar.
Bu biznesizde o'zi kim biznesi borlar o'tirib turib bitta analiz ko'rar. Man nimaiki qiymati juda arzon bo'lgan narsani bepulga bersam bo'ladi. Bepulga. Mana sizlarga yana bitta zo'r misolni olib keltirib beraman. Hozir bu narsani blogimda aytganman. Bitta bola Toshkentda o'qigan, skorostda o'qib chiqqan, o'qib chiqqandan keyin Dushanbega borib non kabobni ochgan. Non kabob hozir hamma bilsa kerak, hamma joyda non kabob bo'lib ketdi. Ya'ni nima qilgan? Dushanbega borib, ota bergan bola, zo'r bola to'g'risi, Dushanbega borib birinchi kuni non kabob bepul qilgan. Ya'ni non kabobni birinchi ochgan kuni bepul qilgan. Вообще bir tiyin pul olmagan. Hozir bizda Farg'onada non kabob 12 ming so'm. Ya'ni 12 ming so'mlik narsani bir kun davomida bepul tarqatgan. Bu bilmayman nechta pulni tarqatib yuborgani, lekin tarqatib tashlagan Dushanbega. Ertasi kuni non kabob xohlaganincha to'la degan. Ya'ni 2 kun xohlaganincha to'la aksiyasini qo'ygan. Ya'ni kelasiz, non kabob deysiz, nech pul to'lagingiz kelsa, xohla siz 100 so'm to'laysiz, xohla siz 100 ming so'm to'laysiz. Eng qiziq bor, bu to'lagan pulni siz ularga bermaysiz, ular maxsus yashik qilib berishgan. Siz to'lagan pulingiz bolalar uyiga ketadi. Ya'ni bolalarni uyiga. Ya'ni siz yegan non kabob deysiz, nech pul to'lagingiz kelsa to'laysiz, korobkaga solasiz, u korobkadagi hamma pullarni ular bolalar uyiga olib berishgan. Dushanbe shahrida bo'lgan narsa bu, balkim Dushanbedan obunachilarimiz bo'lsa buni eshitgandir. Bu narsa 2 kun bo'lgan. Bu narsa 2 kun bo'lgandan keyin, birinchi kundan keyin, birinchi bepul tarqatgandan keyin, ertasi kuni bolalar uyiga borgandan keyin, bu narsa televideniye, Dushanbeni televideniyasini qulog'iga yetib borgan. Reportyorlar bilasizlar, hamma joyda yuradi. Reportyorlar kelib, ularni syomka qilgan. Non kabob mana shunaqa qilyapti internetda. Mana pul yig'ib, necha pul bo'lsa yesang ham, xohlagan pulingni to'lab ketasan. Bu pullar bolalar uyiga boradi deb televideniyadan ketgandan keyin ertasi kuni bu bola boru короче 2 haftadan 3 haftada 18 ming 20 ming dollar pul topgan. Ya'ni bir oy ichida bormagan. Man aniq sonini bilmayman, lekin 18 ming dollar bo'lsa kerak edi topgani. Bu nimani evaziga bo'lyapti? Bu 3 kun davomida bilmayman bitta molni salkam bitta molni so'yib yig'izib olgan bo'lsa kerak. Bepulga. Bu lead magnit deyiladi, ham reklama, ham odamlarga foydali bo'lyapti. Ya'ni o'sha belayapti, ham ehson qilyapti. Birinchi kuni ehson qilyapti, ham reklama kelyapti. Ham ikki ertasi kuni 2 kun padriyatiga ham ehson qilyapti. Ham lead magnet ham ehson qiladi. Bolalar uy bola ham odamlarni xurd yig'iz bepul arzon narsa xohlagan puliga olib sotib olyapti. Ham yana pul to'plangan pulni oborib bolalar uyiga beryapti. Buni evaziga ham u tomonga ham ehson, ham bu tomonga ham ehson qilishni boshlagandan keyin ertasi kundan savdo sochishni boshlagandan keyin bir oy ichida manimcha 20 barobar qilib bergan bo'lsa kerak o'sha pulni. Zo'r natija bo'lsa kerak, tushunsinlar, manimcha 10 000, man aniq bilaman. Daromad 10 ming dollardan oshiq bo'lgan. O'sha bir oy ichida daromad 10 ming dollardan oshiq bo'lgan. Bu sizlarga lit magnit haqidagi nima edi? Yana ham chuqurroq buni nimalari bor, tushuntirib berishga harakat qilaman. Sog' bo'linglar, mana shu ovozli xabarlar, YouTube'dagi videolarim sizlarga foydali etayotgan bo'lsa, sizga foyda berayotgan bo'lsa, odamlarga, do'stlaringizga bo'lishing, gruppalarga qo'shing. YouTube'dagi kanalingiz bo'lsa, o'zingizni playlistlaringizga qo'shib turib, odamlarga tarqating. Men sizlarga shu narsani beryapman, sizlar buni targ'ibot qilsalaring, biz bir-birimizga yordam berayotgan bo'lamiz. Men qo'limdan kelgancha sizlarga yordam beryapman. Siz qo'lingizdan kelgancha shuni menga yordam berib, ham menga ham yordam berayotgan bo'lasiz, mana videomni tarqatib internetlarda, ham shu ovozli eshitgan odam ham shuni o'ziga biznesi bor odam shu foydali narsani olsa, uni ham biznesi yurib, ishi yurishib ketsa, men ham xursand bo'lamanki, işte mana qilayotgan harakatlarim kimgadir hayotda yordam beryapti. Sog' bo'linglar, sizlar bilan men Oybek Qosimov. Yana chiroyli chiroyli informatsiyalar zo'r bor, bloglarni kuzatib boring, do'stlarga bo'lishing va biz bilan birga qoling.